Assalomu alaykum aziz do'stlar. Har doimdek sizlar bilan Vodim Betur aka-samizni ko'rib turganimizdan xursandmiz. Xudo xohlasa bugun kechagi videomizdan ozgina endi farq qilgan holatda faqat O'zbekistonga, O'zbekiston hamyonlari va qanot sharq sentyabr, oktyabr, avgust oylarining narxlarini o'qimasdan bugun sizlarga avgust oyi uchun bo'layotgan narxlarni Tojikiston, Qirg'iziston, O'zbekiston va O'zbekistondan Moskvaga kelish bo'layotgan narxlar bilan tanishtirib o'tishga harakat qilaman. Albatta sizlar videoni ko'rishdan videoga bittagina like va har doimdek videomizni oxirigacha ko'rsangiz videoni oxirigacha ko'rsangiz skidkamiz bo'ladi. Uni albatta videoni oxirigacha ko'rsangiz bilib olishingiz mumkin. Ya'ni qanday qilib shu yana aytilyap turgan narxlarni va Telegramdagi narxlarimizdan qanday qilib skidkaga ega bo'lishlar mumkin va ishxonalarimizga kelganda qanday qilib skidkaga ega bo'lishlar mumkinligi haqida videoni oxirigacha ko'rsangiz bilib olishingiz mumkin. Xo'p, birinchi bo'lib aka-opa singillarim, sizlarga Telegram kanalimizga obuna bo'lib qo'yishlarini tavsiya qilgan bo'lardim. Sababi mana shunaqangi aytilyap turgan narxlarni kunlik YouTube kanalimizda chiqarib boryapmiz. No Telegramda aksiyadagi senalarni hammasi to'liq batafsil yozilgan bo'ladi. Mana bu chiqqan biz Telegram kanalimiz. Pastda Telegramni ssilkasi qoldiramiz. Kommentariyada shunchagina ko'k tugmachani bittagina bosish orqali aviakassa vodiga motor Telegram kanalimizga olib kirsangiz bo'ladi va kunlik narxlarni shu yerda kuzatib borsangiz bo'ladi. Bugun sizlarga tanishtirmoqchi bo'lgan narxlarimiz albatta birinchi bo'lib o'sha Zhukovskiydan Tojikistonga, ya'ni Dushanbega bo'ladigan narxlarni avgust oyi uchun chiqqan narxlar bilan e'tiboringizga havola qilaman. Ekranlarda ham narxlar turibdi. Albatta xarid qilish uchun bemalol WhatsApp nomerlardan aloqaga chiqib, xoh Rossiyani, u Vladivostokda yashasangiz ham onlayn ravishda xarid qilib olsangiz bo'ladi. Hech qanaqangi ishxonalarga kelib xarid qilishingiz shart emas. Albatta ishxonalarimiz Dubrovkada 2ta, Volgogradskida 1ta va Kuzminkida 4-chiqda 1ta kassamiz bor. Avgust oyi uchun chiqyapti turgan narxlarimiz bemalol 8-avgustgacha 1-avgustdan 15900 va 9-10-avgust 16700 rubldan bemalol biletlarni xarid qilsangiz bo'ladi. Albatta bu O'zbekistonda bordim. Albatta bu Uralsk aviakompaniya Rossiyani reyslari Rossiya aviakompaniyadan bo'lgani uchun 23 kilo bagaj 10 kilo uchun bilan vazirat bor tariflarda biletlarni xarid qilsangiz bo'ladi. Endi O'zbekistondan Moskvaga bo'layapti turgan narxlarni o'qib beradigan bo'lsam, Buxorodan Vunukvaga UTR aviakompaniyasidan bez bagaj tariflarimizni e'tiborlaringizga havola qilib o'taman. Yoqqan bo'lsa bittagina like va xarid qilish uchun bemalol WhatsApp nomerlardan aloqaga chiqsangiz bo'ladi. Bemalol 1-avgustdan toki 6-avgustgacha 17300 va 7-avgustdan 8-avgustgacha 15500, 9-10-avgustgacha 13600 va 13800 rubldan 5 kg ruchka bilan bez bagaj kelaman deydigan akalarimiz bo'ladigan bo'lsa, Urganch yopiq bemalol shu bilasizlar hozir Urganch yopiqligini hisobidan Buxorodan olib kelsalar ham bo'ladi. Yaqinligini hisobidan ikkinchi bo'lib narx arzon va yoki Nukusdan xarid qilsalar bo'ladi. No variant, yaxshi variant xarid qilib qo'ysalar bo'ladi. Xo'p, endi Samarqanddan Vunukvaga keladigan reyslarni aytadigan bo'lsak, ya'ni O'zbekistondan Moskvaga 2-avgustdan 5-avgustgacha 17200 va 15300 rubldan 6-7 avgust, 9-avgust esa 13800 rubldan chiqyapti. Farg'ondan Vunukvaga keladigan reyslarimiz esa 8 va 22-avgustga 17100 rubldan chiqyapti. Albatta bu UTR aviakompaniyasidan berilyapti turgan narxlar. Toshkentdan Vunukvaga keladigan bo'lsak, 16000 rubldan 1-avgustdan 13-avgustgacha xarid qilsalar bo'ladi. Ekranlarda narxlar turibdi. Yaxshilab, agarda o'sha narxlar to'liq ko'rmoqchi bo'lsangiz, videoni bittagina bosib to'xtatasizlar, to'liq narxlarni e'tibor qilib qo'ysangiz bo'ladi yoki jav bo'lmasam Telegramimiz orqali kirib, shu vaqt soat barcha haqida to'liq informatsiyaga ega bo'lsangiz bo'ladi. Endi esa men sizlarga o'sha Rossiyadan O'zbekistonga bo'ladigan aviabiletlarni ketishini narxlarini bir boshdan tanishtirib o'taman. Faqatgina aviakompaniya qanot sharqdan avgust sentyabr oyi uchun bo'lib turgan narxlarni e'tiboringizga havola qilaman. Qaranglar, birinchi o'qiydigan reysimiz albatta Domodedovo va Farg'ona. Qanot sharq aviakompaniyasi yangi reyslarni qo'ygan, ya'ni Domodedovo va Farg'onaga chiqyap turgan narxlarimiz e'tiboringizga havola qilamiz. 5-avgustdan 30-avgustgacha 15600 rubldan 23 kilo bagaj 8 kilo ruchka bilan bemalol xarid qilsangiz bo'ladi. Sentyabr oyi ham xuddi shu kabi, ya'ni sentyabrga bilet olaman degan akkalarimiz bo'ladigan bo'lsa, mana o'sha narxlarda xarid qilib qo'ysalar bo'ladi. Ya'ni 15600 rubl evaziga bemalol sentyabrga biletlarni xarid qilish mumkin. Farg'onaga Damariz va Toshkent 15600 rubldan chiqadi 5-avgustdan 30-sentyabrgacha. Xuddi Farg'onaniki kabi, bu ham shu narxda turibdi. Ya'ni 23 kilo bagaj 8 kilo ruchka bilan xarid qilsalar bo'ladi. Vunukvadan Toshkentga keladigan bo'lsak, 20ga 5 bagajlarimiz chiqadi. Qanot sharq aviakompaniyasi 1-avgustdan 3-avgustgacha 16000 rubldan chiqyapti. Va oxirgi reysimiz Diyorbek Comfortni ketaman. Arzon bo'lsin, zo'r bo'lsin degan ikkalamiz bo'ladigan bo'lsa, bemalol xarid qilsalar bo'ladi. O'zbekiston havo yo'llariga Vunukvadan Namangan yo'nalishi bo'yicha oktyabr oyiga 13900 rubldan bemalol xarid qilsangiz bo'ladi. 12 ta viloyat uchun 13900 va 14200 rubldan hozirda sotuvda biletlar ochiq. Oktyabr, noyabr, dekabr oyi uchun. Va keyingi reyslarimiz
Damedido va Vunuk va Toshkent 32'ye 8 bagaj biletlerimiz 1 avgustdan toki 23 avgustgacha 17700 18200 rubldan hozirda narxlari chiqyapti. Albatta to'liq informatsiyani aloqaga chiqish orqali bilib olsanglar bo'ladi. Endi albatta videomizni oxirigacha ko'rgan insonlar uchun ham to'liqroq informatsiyani yetib o'tishga harakat qilaman. Ya'ni agar siz videoni oxirigacha ko'rgan bo'lsangiz, albatta aviakassa vodimator promokodini eslab qoling. Aviakassa vodimator promokodini yozdim deydigan bo'lsangiz, atiga 200 rubldan skidka qilib berishimiz mumkin. Albatta sizlarga bu kichkina summa ko'rinishi mumkin, lekin bizga juda ham ko'pchilik odam bilasizlar murojaat qilganini hisobidan katta-katta summaga aylanib ketadi. No 200 rubldan har bitta odamga skidka qilib beramiz. Albatta Telegramdagi narxlar va ishonlarga tashrif buyursanglar ham xuddi shu narxlarda biletlarni xarid qilsanglar bo'ladi. Sog' bo'lasiz, salomat bo'lasiz. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, video yoqqan bo'lsa videoga like va kommentariyda o'zingizning izohlaringizni qoldirib qo'yishingizdan chiqmasin.